Nima? 350 mingga oling. Bozorda 130 ming, boyvachcha. Voy, aksiga, arzon narsa olsa qayta-qayta olishga to'g'ri keladi. Zarari, ziyoni ko'proq bo'ladi. A men buni musofirdan olganman. Uchta zo'r sababini aytib beraymi zo'rligini? Qani? Eshit. Birinchi sabab 100% tabiiy toladan tayyorlangan va havoni juda ham zo'r o'tkazib turadi. Ikkinchi sabab to'qimalari juda ham zich qilingan, badanni ko'rsatib qo'ymaydi, bexijolat kiysa bo'ladi. Uchinchi sabab chetlari ham juda ham ehtiyotkorlik bilan tayyorlangan va titilib ketmaydi. Eng muhimi, qolipni badanda zo'r ushlaydi. Forma berib, bitta taxlab olganingizdan keyin o'zgarib ketmaydi, bemalol kiyib yuraverasiz. Sifatsiz mahsulotlarga aldanib qolmang. Zero safaringiz davomida ortiqcha narsalar sizni chalg'itmasligi lozim. Musofir brendi doimiy ravishda sizga eng original mahsulotlarni taqdim etadi. Mahsulotlar haqida batafsil ma'lumot olish uchun hoziroq kommentariyada plyus yozib qoldiring. Biz o'zimiz siz bilan bog'lanamiz.